Turkiyani rivojlanishini sababi Turg'ut O'zolni bir iqtisodiy kashfiyoti bo'lgan. Bu kashfiyot shundan iboratki, u milliy g'oyani yaratgan. Milliy g'oya xorijga mol chiqarish yoki o'lim degan g'oya. O'sha ishlab chiqaruvchilar oldida shunday maqsad turish kerakki, yetishtirgan mahsulotini xorijga eksportga chiqarmasak, o'sha kosasi oqarmaydi. Natijada Turkiyada shu g'oyani yaratgandan keyin qonunlar bilan qat'iy himoya qilgan. Shu himoyadan bittasi xorijga mol chiqarsa, o'sha chiqargan molini 30% miqdorida preferensiya berilgan. 30% o'sha qo'shimcha unga davlat soliqlardan ozod qilgan, moliyaviy yordam bergan. Natijada turkiyalik fermerlar va korporatsiyalar endi butun kuchini, butun g'ayratini xorijga mol chiqarishga sarflangan. Bizda o'tgan 25 yil davomida xorijga mol chiqarish bilan jiddiy shug'ullanilmadi. Chegaralarni yopib tashlashdi. Natijada biz o'zimizni sobiq ittifoq vaqtidagi katta bozorlarimizni yo'qotdik. Bu Rossiya bozorlari edi, Qozog'iston bozorlari ediki, bu joylarga 89-90 yillarda yiliga 1 million tonnaga yaqin piyoz chiqarilgan. Ertangi karamo, ertangi kartoshka bu bozorlarni saqlab qolish uchun o'sha paytda men Rossiyada katta moliya ishlab chiqarish korporatsiyasining xo'jayini bo'lganman. Savdo bilan Moskvada juda katta savdo uylarim bor edi, shug'ullanganmanda. Necha marta biz takliflar kiritganmizki, bozorlarni saqlab qolish bu eng muhim vazifa. Ishlab chiqarish bu ikkinchi o'rinda turadi. Avvalo bozorni, shu bozorlarda joylarimizni yo'qotmaylik. Keyin yangi bozorlar qurib beraylik Rossiyada. Katta-katta savdo logistika markazlarini quraylik, o'rganaylik yuqori mamlakatlardan. Mana endi hozir yetib olish uchun ham harakatlar yetarli emas. Bizani o'sha nimamiz, iqtisodiy strukturalarimiz va diplomatiyamiz orqada qolyapti. Ya'ni xorijlardan mablag'larni jalb qilib, sarmoyalarni jalb qilib, juda ko'p miqdorda issiqxonalar qurdik. Lekin issiqxonalarni tabiiy gaz bilan ta'minlashni ham o'ylamadik oxirigacha. Hozir yarmisi ishlamaydi. Issiqlik energiyasi yo'qligidan, elektr energiya yo'qligidan va bu energiyani qimmatligidan, ularga qo'yilgan soliqlarni balandligidan natijada biz o'sha haligi sarmoyalardan ham yaxshi foydalanmayapmiz. Keyin o'sha O'zbekistonni o'zida savdo logistika markazlari qurish ham kech qoldik. Mana endi yaqinda hukumat qaror chiqardiki, mana shu masalani o'ta muhim masala bo'lsin, bu bilan shug'ullanish kerak va yaqin bir necha yilning ichida hajmi 3 million tonna mahsulotni qabul qilib oladigan, qayta ishlaydigan, xorijga chiqarishga ta'minlaydigan o'sha savdo logistika markazlarini qurib ishga tushirish kerak. Har bitta viloyatda o'nlab shunaqa markazlar bo'lishi kerak. Bundan tashqari transport logistikasi deganda bu temir yo'l, bu havo yo'llari, bu o'sha avtotransport xo'jaligi, bu bir tizimlik katta yechim va har kuni hukumat savdo masalasi bilan shug'ullanish kerak. Chunki savdo bu valyuta tizimi. Men boshimda ham aytdimki, xorijga mol chiqarish yoki o'limni men taklif qilganman. Shuni biz ham o'zimizdan o'sha turk birodarlarimizdan ularni o'sha hayotiga katta ijobiy rol o'ynagan shiorni o'zimizga shior qilib olaylik. Va xorijga mol chiqargan, byudjetga valyuta tizimini tushumini ta'minlab bergan fermerlarni alohida ularni avaylab asraylik, ularga imtiyozlar beraylik va shunday sharoitlar yaratib berish kerakki, u kelgusi yili yanada ko'proq, yanada sifatliroq mahsulot chiqarsin. Uzoq yillar davomida tadbirkorlik rivojlanishiga imkoniyat berilmadi respublikada, lekin mana oxirgi 2 yilda prezident aytyapti, ko'p ish o'rinlari tashkil qilish bo'yicha, O'zbekiston eksport imkoniyatlarini oshirish bo'yicha
Bu yerda shu prezidentni yuqori rahbariyatni talabi, da'vatlarga qaramasdan mahalliy rahbarlarni tadbirkorlikka, dehqon fermer xo'jaligi faoliyatiga o'gay ko'z bilan qarayotgani sabab bo'layotgan bo'lishi mumkinmi o'sha? Bu ket. Haqiqatan ham masalan istaklar bilan imkonlar teng emasda. Istaklar bor, siyosiy iroda bor. Prezident jon qo'ydirayapti. Lekin buni orqasidan keyin o'rta bo'g'in shunga yarasha o'zini malakasiga ega bo'lish kerak. Men bu yil ko'ryapman-da, masalan, o'sha kadrlar tayyorlash bo'yicha. Mana endi eksportni ta'minlaydigan agronomlar soni 10 barobar oshishi kerak. Qishloq xo'jalik mahsulotlarini qayta ishlash bo'yicha texnologlar tayyorlash 10 barobarga oshishi kerak. Undan tashqari bugungi kun darajasida logistika bilan shug'ullanadigan, marketing bilan shug'ullanadigan kadrlar bizga yetishmayapti. Ularni ham shu bugun agar biz 10 barobar, 15 barobar ko'p o'qishlarga taklif qilmasak, qarangki, O'zbekistonda 1 million odam, yoshlar bu yil imtihon topshirdi. 1 million. Lekin o'qishga qabul qilyapmiz 66 ming kishini. Endi bu juda ham kamda. Endi bizda o'sha universitetlarni sonini ham oshirish kerak, ulardagi o'sha kasbkorlarni ham jahon bozorlarida raqobatbardosh davlatga zarur bo'lgan kadrlarni biz tarbiyalashimiz kerak. O'zingiz ham kuzatgan bo'lsangiz kerak, oxirgi paytlarda O'zbekiston havo yo'llarini narx siyosati ancha qattiq tanqidlarga tutildi va O'zbekistonda ham boshqa aviatsiya bozorida raqobatni yuzaga keltirish kerak. Mana low coster kompaniyalarni, chet ellik kompaniyalarni O'zbekiston bozorida ishlashiga imkoniyat berish kerak deyishyapti. Nima deb o'ylaysiz? O'zbekistonda pishib yetilgan meva sabzavotlarni imkoni boricha tezroq Rossiya yoki dunyo bozorlariga olib chiqish uchun O'zbekiston havo yo'llari, temir yo'llar yoki avtomobillar yo'llari kabi o'sha shirkatlarni xususiylashtirish qanchalar muhim? Juda ham muhim. Bizada bugun O'zbekistonda iqtisodiyotimizning eng katta muammosi monopoliyalar. Temir yo'l, havo yo'llari, bular monopoliya ekan, energetika sohasi bu monopoliyalarni yo'qotish kerak va bozor yaratish kerak. Masalan, nima uchun bizda benzinning narxi oshayapti? Ana Qozog'istonda benzinning narxi 92-chi benzin 37 sent bo'lsa, bizda mana endi 47-48 sent. Chunki bizda neft mahsulotlari bozori yo'q. Birja degan narsa ishlamaydi. Xuddi shunday, o'sha agar bizda low costerlarni olib kirsak, bizda hozir endi mana havo yo'llarida yaxshi islohotlar bo'ldi. Transport vositalari bu havo yo'llariga qoldi. Endi haligi aeroportlar o'sha viloyatlarni o'ziga berildi. Ular endi mustaqil bo'ldi. Lekin endi mana shu aeroportlarga endi shunaqa huquqlarni berish kerakki, ular agar xalqaro aviatsiya bozoridan low costerlarni xususiy aviakompaniyalarni jalb qilsa-yu, ularga manfaatli qiziqishlarini ta'minlab bersa, nima uchun ular kelib, masalan, o'sha o'zini transport samolyotlari bilan bizni mahsulotlarimizni olib chiqib ketmasa? Faqat unga sharoit yaratib berish kerak, keyin ko'rsatiladigan xizmatlarni narxi raqobatbardosh bo'lishi kerak.